musulmon qizlariga bunaqa TikToklarga chiqish menimcha o'zbek qiziga xos emas. Bugun kunga kelib 8 million obunachiga ega bo'ldi. TikTok qash kerak emas narsa. Qiliqlar chiqarishadi. Foydali tomonlari ham bor. Xil videolar tarqaladi. Bekorchi narsalar ko'p juda. TikTok ijtimoiy tarmoqdan foydalanuvchi yoshlarimiz bu platforma haqida juda yaxshi ma'lumotga ega. 2016-yilning sentyabr oyida ilk bor Xitoyda taqdim etilgan ijtimoiy tarmoq bugun kunga kelib 8 million obunachiga ega bo'ldi. Tobora bachkana qiliqlarga to'lib toshayotgan bu platformadan foydalanish yoki foydalanmaslik to'g'risida so'nggi paytlarda xalqimiz orasida ko'plab fikr va mulohazalar bo'lmoqda. Bilmadim endi qo'yaman. Bilmasam. Lichno man kerak emas deb o'ylayman. Qanaqadir to'g'ri kelmaydigan qiliqlar chiqarishadi. Yoshlarni tarbiyasini buzishadi. Menimcha kerak emas deb o'ylayman. Kerak emas. Endi odamlar o'zgartirib tashlaydi yoshlar. O'shaning uchun. Bilyapsiz. Yo'q. Yo'q, menimcha kerak emas. Anaqa deyim. Ko'da bekorchi narsalar ko'p juda ham. Yo'q, menimcha. Chunki har xil videolar tarqaladi. Shunga yaxshi narsalar tarqalsa kerak. Menimcha kerak emas. Sabab yoshlarda ongini buzadida. Umuman jamiyatimizga bunaqa narsalar kerak emas. Foydali narsalar bilan qiziqsa yoshlar, shunisi yaxshi bo'lardi menimcha. Umuman keragi yo'q bu TikToklar. Ko'pchilik mana shuni orqasidan o'zi salbiy narsalar ko'payib ketyapti. Jamiyatga foydali narsa kerak deb o'ylayman. Kitob o'qigan yaxshi. TikTok umuman keragi yo'q narsa. Temboli musulmon qizlariga bunaqa TikToklarga chiqish menimcha o'zbek qiziga xos emas. TikTokda foydali joylari ham bor, foydasiz joylari ham bor. Agar odamlar foydali joydan foydalansa, yaxshi bo'ladi. Men o'ylayman, shu TikTok vash kerak emas narsa. Foydali tomoni vash yo'q narsa TikTokga. Endi foydali tomonlar bor, YouTubeda masalan foydali tomonlar topsa bo'ladi. Videolar bor. Har xil islomiy videolar bor YouTubeda, lekin TikTokda unaqa videolar vash ko'rmaganman. TikTokda faqat shu o'yin kulgu, o'ynashlar, shunaqa narsalar bor TikTok. Tabiiyki, yoshlarimizda uchrayotgan muammolarning hammasi ham internet yoki ijtimoiy tarmoqlarga borib taqalmaydi. Bu borada har kim o'z fikrini aytishi mumkin, biroq chumchuq so'ysa ham qassob so'ysin deganlaridek muammo va yechimlarni soha mutaxassisidan eshitganimiz ma'qul. Shu bois, so'nggi vaqtlarda yoshlarga berilayotgan imkoniyatlar, uchrayotgan muammolar va xususan TikTok platformasi yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Yoshlar Ittifoqi mas'ul xodimi Dilbar Xoljigitova bilan suhbatlashdik. Chim mumkinki bugungi kunda yoshlarni o'sha boqimandalik kayfiyati ko'proq bo'lib qolayotgani yoki bo'lmasam o'sha ilmiy adabiyotlarni kamroq mutolaa etayotganimizdir balki. Shu bilan birgalikda xususan o'sha ijtimoiy tarmoqlarda yoshlarimiz ko'proq vaqtini sarflab qo'yayotgani. Masalan, ulardan TikTokni aytishimiz mumkin. Aynan TikTok masalasiga keladigan bo'lsak, qo'shtirnoq ichida mashhurlik deymizmi? O'sha turli xil bachkana qiliqlar, kontingentni ko'paytiraman deb o'sha ko'ngilni g'ash qiladigan o'zini tutishlari, yosh qizlarni turli xil qiliqlar bilan chiqishi bu aslida aynan O'zbekiston yoshlari uchun emas. Ayni vaqtda, hozirgi vaqtda bizga TikTok ijtimoiy tarmog'i deymizmi yoki umuman mana shundan foydalanish menimcha kerak emas. Axborot asrida yoshlarimizni internet saytlardan yoki ijtimoiy tarmoqlardan cheklashning iloji yo'q. Faqatgina to'g'ri immunitetni shakllantirish orqali bu masalaga yechim topishimiz mumkin. Shunday ekan, internetdan to'g'ri foydalanishni har birimiz o'zimizdan boshlaylik.